Aziz tomoshabinlar, Londondan navbatdagi dunyo dasturimizga marhamat. Bugungi mavzularimiz quyidagilardan iborat. Duduqlik insonning muvaffaqiyatga erishish yo'lida ne qadar katta to'siq bo'lishi mumkin? O'zidagi bu muammoni yenga olgan Amerika prezidenti Jo Bayden haqida. Dengizda dehqonchilik, okean tubidagi dalada to'kin dasturxon uchun nimalar yetishtirish mumkin? Va karantinda oshpazlikni biznesga aylantirgan uy bekasi hikoyasi. Dastlab koronavirus bilan bog'liq vaziyatga to'xtab o'tamiz. Og'ir damlarda hammamiz ma'naviy va ruhiy madadga muhtojmiz. Britaniyada koronavirusdan eng ko'p aziyat chekkanlar qashoq tumanlar va o'ta zich sharoitda yashovchilardir. Qora tanli va boshqa etnik oshchilikdan bo'lganlar ham shu kabi vaziyatda. London sharqidagi ba'zi tumanlarda virus tarqash miqyosi butun mamlakat bo'ylab eng yuqorilardan. Ammo taqvodorlar ne qadar ruhiy madadga ehtiyojmand bo'lmasinlar, Newham tumanida joylashgan masjid, dafn marosimlari va oziq-ovqat yetkazish kabi ko'mak amallaridan tashqari hamma xizmatlarni to'xtatishga majbur bo'lgan. O'limlar odatiy holga aylangani inson qadrini tushirish kerak emas. Mana bu ayollar koronavirusdan vafot etganlarni g'usl qiladilar. Biz shunga ishonamizki, jasadni yuvib poklayotganda insonning ruhi ham poklanadi. Ular aslida g'assol emas, ko'ngillilar. Biri o'qituvchi yordamchisi, boshqasi uy bekasi bo'lgan ona. Ba'zida birovni tomirdagi ignalari bilan olib kelishadi. Ba'zilarini esa nafas olish uskunasi bilan keltirishmoqda. Ularni qanday qilib olishni ham o'rganishga to'g'ri kelyapti. Bu kabi mashhum onlarda odatda oilalar o'z yaqinlariga suyanadilar. Ammo virus bu madadni ham imkonsiz qilmoqda, g'am g'ussaga botirmoqda. Covid'dan vafot etgan 49 yoshli ayolning janozasi. Hamma xizmatlar masjid tomonidan bepul tashkil qilingan. Bir oila yaqini bilan vidolashib ketar ekan, ortidan boshqa biri bobosi bilan xayrlashish uchun yetib keladi. 2 kun avval 72 yoshli Bashir Alam koronavirusdan qurbon bo'ldi. Virus bo'lmasa, otam yana 10-15 yil yashardi, ammo virus odamlarni o'ldirmoqda. Odamlar orasida yolg'on xabarlar tarqashining oldini olish uchun masjid imomi vaksina oldi va bu amal islomga qarshi emasligini isbotladi. Iltimos, kelib vaksina oling. O'zingizni ham, yaqinlaringiz va atrofingizdagilarni ham himoya qiling. Masjid nafaqat Covid qurbonlari, balki hayot insonlar haqida ham qayg'urishga majbur bo'lmoqda. Bu kichik o'likxona yaqinida joylashgan va har hafta yuzlab oilalarga oziq-ovqat tarqatayotgan markaz. Ayni xizmat pandemiya tufayli yo'lga qo'yildi. Muhammad Rahmon 3 oy avval ishini yo'qotdi. 2 farzandning otasi bir tinsiz qoldi. Hech pulim yo'q. O'g'lim tovuq go'shti so'raydi. Men olib bera olmayman. Do'kon ochiq, lekin menda pul yo'q. Masjiddagi juma namoziga avvallari 1000dan ortiq namozxon yig'ilardi. Ammo hozirda jismoniy xavfsizlik ruhiy ozuqadan ko'ra muhimroq. Masjid jamoaning yuragidir. Jamoa namozi albatta muhim, ammo hozirda jamoa qorni to'q bo'lishi va olamdan o'tgan yaqinlarini oxirgi yo'lga kuzatish ehtiyojiga ega. Bu masjid uchun koronavirus sog'liq muammosimi yoki iqtisodiy inqirozmi degan bahs o'rinsizdek. Virus aslida buning ikkalasi va bugungi voqelikdir. Yanvar oyining 20 kuni qasamyodga keltirilgan Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi 46 prezidenti Jo Bayden yoshligida duduqlikdan aziyat chekkan. U muammoni yengib o'tib, mamlakat rahbari maqomiga erishgan ilk prezidentdir. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, jahon aholisining 3% duduq ekan. BBC muxbiri Felicity Bakerga ham bu muammo tanish. U o'z boshidan kechirganlari asosida lavha tayyorlagan. Hi, my name is Shelby. Salom, mening otim Shelby. Yoshim 11 da. Men duduqman. Yeah. Bolaligidanoq Shelbyning nutqida muammo bo'lgan. Boshida maktabda qiyin bo'ldi. Biroq keyinroq sinfdoshlarim mening duduqlanishimga ko'nikdilar, deydi u. Dark chocolate. What do you think?
Tez gapira olmaganim uchun ba'zan odamlar gapimni ko'p bo'lishadi. Nutqimdagi muammo borligini bilishmagani uchun oxirigacha gapimni tugatishga qo'ymaydilar. Bu men 25 yoshdaman. Otimni aytishga harakat qilayotgan paytim. Men ismimni taniganimdan buyon duduqlanaman. Duduqlikni yo'qotishga umrim bo'yi harakat qilaman. Oradan 10 yil o'tib, BBC'da ishlardim. Lekin hamkasblarimdan birortasi ham nutqimda muammo borligini sezishmagan. Duduqligimni men ham hech kimga aytmaganman. Yillar davomida duduqlikni yengib o'tish yo'llarini qidirib topdim. Biroq haligacha telefonda so'zlashishni, ko'pgina so'zlarni talaffuz qilishni yoqtirmayman. The national deficit is not rising, is rising, it is not falling. Sobiq Britaniya hukumat vaziri Ed Bol ham duduqlikni yengib, omma qarshisidagi siyosatchiga aylangan. Maktablar uchun mas'ul vazir etib tayinlanganimda duduqligim fosh bo'ldi. Menga yozib berishgan nutqdagi so'zlar talaffuziga qiynalardim. Orqamda kimdir ma'rif vaziriyu o'qishni bilmaydi dedi. Menga omma oldiga chiqishing kerak deyishganida men chiqmayman derdim. Qusurimni bilishlarini xohlamasdim. Ammo men hukumat vaziri bo'lganim uchun bu gapni mendan kutishmas edi. Bundan men ko'p xavotirlanganman, chunki bu zaiflik, ojizlik alomati bo'lib ko'rinadi. Jo Bayden Amerika Qo'shma Shtatlarining duduqlanishi bor birinchi prezidenti bo'ladi. Vice President Biden, your response please. Our response is, look, this isn't about there's a reason why he's bringing up all this malarkey. Hozir duduq ekani deyarli sezilmaydi. U nutqini nazorat qilishni o'rganishga butun umrini sarflagan. Men duduqlikni nazorat qilishdan ko'p narsa o'rgandim. O'zganing og'rig'i, azobini tushunishni o'rgandim. Nimanidir yengib o'tmoqchi, nimanidir yashirmoqchi bo'lgan inson ahvolini yaxshi anglaydigan bo'ldim. Shelbidik bolalarni Baydenning bu gapi ruhlantiradi. Bu nogironligi mendan ham og'ir bo'lgan odamlarni rag'batlantiradi. Shu holida ham ular ko'p narsaga erishishning uddasidan chiqishyapti. Oxirgi vaqtlarda atrof muhitni himoya qilish masalasi tobora ko'proq dolzarblik kasb etmoqda. Toza energiya manbalari, elektrda yuruvchi mashinalar bilan birga avstraliyalik tashabbuskorlar dengiz ostida dehqonchilik qilish g'oyasini amalga oshirishmoqda. Bu yo'nalishni moviy iqtisod deya atashgan va yer kurrasining 70%ini egallagan dengiz u ummondan atrof muhitga zarar yetkazmaydigan biznes imkoniyatlarini izlamoqdalar. Dengiz kelajakda oziq-ovqat manbai bo'lishi mumkin. Sidney janubidagi Jarvis bo'g'ozida oziq tolasi va omega 3 ga boy dengiz suv o'tlari yetishtiriladi. Avstraliya zamini hayvon va o'simliklarga boy bo'lgani kabi, okeanida ham noyob dengiz suv o'tlari bor. Bu o'tlar dunyoning boshqa joyida uchramaydi. Pia Wimberg dengiz olimi. U dengiz suv o'tlarini yetishtiradigan Avstraliyadagi ilk shirkatni boshqaradi. Hosillari midiyalar bilan birga o'sadi. Makaron va boshqa mahsulotlarga qo'shimcha sifatida ishlatiladi. Suv o'tlari yana yirik idishlarda o'sadi va un zavodlaridan chiqadigan karbonat angidrid gazi chiqindilaridan oziqlanadi. Biznes katta emas, ammo an'anaviy dehqonchilik zararlarini kamaytirishda yordam berishi mumkin. Agar non va makaronda bug'doy o'rniga 10% dengiz o'tini ishlatganimizda edi, biz millionlab gektar yerni asrab qolardik. Unga bog'liq barcha karbonat angidrid gazlarini yo'qotardik va ichimlik suviga bo'lgan bosimlarni kamaytirardik. Dengiz kirpilari moviy iqtisodiyotning yana bir manbai. Ular dengiz muhitini xarob qilishi mumkin. Ammo yaqinda Avstraliyada o'tgan atrof muhitga oid startaplar musobaqasi uni zararkunanda emas, balki tansiq taom deb topdi. Ishtirokchilardan biri ushbu muammoli kirpilarni okean muhitidan olib, noyob usulda sun'iy havzada yetishtirish taklifini berdi. Ular dunyo bo'ylab qimmatbaho restoranlarga yetkazib beriladi.
Biz nafaqat muammoni, balki uning yechimi va iqtisodiy imkoniyatlarini ham ko'rib turibmiz. Avstraliya sunniy havzalarida lasos, tunets va ustritsa yetishtirish bo'yicha yetakchi. Ammo tadqiqotchilar uchun bu soha juda ham keng. Avstraliyada okeanga ulanib ketgan dunyoning 3-chi eng yirik erkin iqtisodiy zonasi bor. 2050-yilga kelib sayyoramiz aholisi 10 milliardga yetadi. Ular yeydigan taomning deyarli yarmi okeandan olinishi mumkin. Shu sabab okeandan barqaror ravishda boylik olish uchun moviy iqtisodni boshqarish yo'llariga jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Dengizda dehqonchilik qilishning o'ziga xos muammolari bor. Infrastruktura, ta'minot zanjirlari va biohavfsizlik kabi mustahkam bo'lishi kerak. Bu narsalar to'g'ri yo'lga qo'yilsa, okean navbatdagi yirik iqtisodiy jabhaga aylanishi mumkin. Bilamizki, koronavirus dunyo bo'ylab aksariyat restoranlarning bozorini kasod qildi. Hindiston ham bundan mustasno emas. Yemakxonalar yopilar ekan, oilaviy yoki do'stlar bilan mazali taomlarni bahon ko'rish ham orzuga aylandi. Ammo karantinda uyda qolganlar orasida oshpazlikni biznesga aylantirganlar ham ko'paygan. Ulardan biri bilan tanishamiz. For all these years I've been like a wife. Men yillar davomida xotin, ona, kelin edim. Yaxshi uy bekasi bo'ldim va bu huquqshunoslikka o'qib diplom olishim va ko'p yillar faoliyat qilishim ortidan bolalarimni tarbiyalash uchun ishimdan voz kechganimdan so'ng yuz berdi. Giving it up to raise my children. But after ammo pishir kuydirdan keyin xuddi mana hozir Shalini kim? Shalini oshpaz. Shalini dasturxonni qoyilmaqom qilib yuboradi. Deyilayotgandik edi go'yo. Karantin boshlanar ekan men ovqat tayyorlash usullari haqidagi kitoblarimni changini tozalab o'rgana boshladim. Bu vaqt ichida oilam uchun ham juda ko'p yeguliklar pishirdim va oilam ham maza qilib tanovul qilardi. Keyin turmush o'rtog'im fikr berib qoldi. Nima uchun bu shodlikni boshqalar bilan bo'lishmaysan deb. Men kichik taomnoma tuzib do'stlarimga yo'lladim. Ular juda yaxshi qarshi olishdi. Mana qanday qilib boshlandi bu. Ko'z tegmasin, hozir ishim anchayin kengaydi. Hammasi kichik qadamlar tashlashga bog'liq. Bir tashladingizmi? Keyin oxiri bo'lmaydi. It insonga nafaqat yordamchi, balki yaqin hamroh va do'st bo'la olish haqida rivoyat va hikoyalar juda ko'p. Yaqinda esa Turkiyada Bonjuk ismli kuchukcha buni yana bir bor isbotladi. Qanday qilib deysizmi? Buni navbatdagi lavhamizdan bilib olasiz. Turkiyaning Trabzon shahridagi kasalxona. Yaqinda bir kuchukcha har kun bu yerga keladigan odat chiqardi. Jonivor ostonaga kelib, oyna band eshikdan ichkariga termulardi. Shu asno bir hafta o'tdi. Har kun soat 9 gibi geliyor. Har kuni ertalab soat 9 larda keladi va kechgacha mana shu eshik oldida kutib o'tiradi. Shu asno bir hafta o'tdi. Nihoyat quvonchli onlar. Kutgan inson chiqib keldi. Itning egasi shu kasalxonaga tushgan edi. U esa tez yordam ortidan yugurib shifoxonani bilib olgan. Hayvonlar ham xuddi inson kabi do'stlasha oladi. Siz bilan o'zini baxtli his qiladi. BBC Dunyo bilan jahon bo'ylab bu galgi majoziy sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Dastur va mavzularimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalarida kuzatib boring. Omon bo'ling.